Bolachasini ham olibdi. Voy, muncha yaxshi oshni damlanglar. Menga beringmi, ko'taring? Aka, men ko'taray. Yo, o'zim ko'taraman. Opam ketguncha jerga qo'ymayman. Ayajon, men keldim. Ay, opam yana anu gazanda bolalar bilan kelyapti ekan. Tozag'ana gazamga dariydi xos shular. Ko'tarasizlarmi? Yo, men mollarga suv berishim kerak. Men uyda tatanagimni tozalayapman. Yo, men ko'zim og'riyapti. Ko'zni nima aloqasi bor? Yo, anu tizzamni ko'zi og'riyapti. Ko'tarmayman. Aya, bergan maykangiz jiltiq-ku. Yangi mayka ukang 4 yilgina kiygan xolos. Keyin to'rt martagina pol artganmiz bu. Qancha xohlasam pul beraman. Bir martagina tog'a de, bir martagina tog'a de. Bir martagina tog'a desam pul berasizmi? Dada desang ham bermayman. O'zi tog'a desang boshimga urug' kiradi. Tur qira. Ha, obi, jiyancham, oti nima? Ha, birinchi jiyancham ot Xolmurod. Chap jelkasini tepasida xoli borda, shunga shitib qo'yganmiz. Tog'a, qornim och qadi. To'ymas qilmasam, boya juvding-ku. Bor, ana katakka borda bitta tuxumi uchun teshimda simirib. Opa, bir kunga tashlab ketding. Tashlab ketag'an? Yo'q. Hech bo'lmasa bittagina kiyimini tashlab ketib o'tiramiz. Aya, men ketdim. Opa, ko'zga nasibim nima, mana bolalarni tashlab ketyapsiz? Olib keting. Bir haftagina qolg'aysin. Hech kerak emas. Osham bilan arilib quloq miyan deydi. Ma, keyin ana uydagi kiyimlarni ham olib ket. Ey, shunday siyib sasib tashlagan. Birinchi nevaraga вообще boshqacha. Nima bularga boshqachasizlar? Ha, endi birinchi nevara o'sak bo'ladi-da. Keyin bitta bizlarda emas, почти hammada birinchi nevaraga hamma narsa beriladi-da, keyingi nevaralarga shimildirg'am yo'q. Sizlarda ham shunaqami?